Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana bugun 16-sentyabr. Juda haligi nima deydi, esda qoladigan va quvonchli kun. Bugun mana o'sha O'zbegim to'yxonasida do'stim Dilshod o'g'illarini uylantiryapti o'g'lini. Abduhamidni shu to'yda yig'ilganmiz. Oyim mana qadrdonlar kelishgan, mana hamma yig'ilishgan, hamma shod xurram. Voy qoyil. Asad. Obid hoji aka. Aha. Voy qoyil. Hamma sinfdoshlar, hamma maktabdoshlar yig'ilishgan mana B sinf aktivlari mana kelishdi. Husniddin, Oyil. Mana o'zimiz qadrdon, mana Dilshod hoji aka, mana o'g'illari, Oyil. Assalomu alaykum. Kuyov bola. Hayır, Allah baxtli qilsin, Allah taxtli, saodatli qilsin. Yana birsini mana Dilshodjon keldilar mana. Assalomu alaykum. Qadrdon sollayapsizmi? Ahvollar yaxshimi? Tinch omonmi? Odamlar ko'rdikmi?